Minecraft. Lekin bizani maqsadimiz Ender Dragonni zabt etish. Biza mana qishloqdamiz. Men bir narsalar qildim. Mana g'irromlik qilib, to'g'rirog'i. Mana bu yerdan biza hozir aniq qilamiz. O'zimcha daraxt chopib olsak. Mana bu kim biladi, bilmaydi, bilmayman-u. Ozgincha kiyim ham olganman. O'zimga narsalar olganman. Biz mana shu yerda ozgincha bitta кирка bilan mana bu quduqning yonida toshga kavlab ketaveramiz. Toshli кирка yasasak ham bo'ladi menimcha. Anaqa end portal bor. Mana bu quduq pastga kavlasanglar, sendga Mimi deb yozsanglar chiqadi. Bizada aytgan to'xtanglar. Mana bu bilan mana buni alishtiramiz. Ko'proq taxta va верстак va cho'p. Верстак tosh, кирка toshdan bo'ladi. Bu yerda ana hozir ana ikkita qayerga tiqaman men buni? Tezroq tosh кирка yasasak bo'ladi. Qishloqlarni uyini buzmasam, hozir vaqt juda ham sekin o'tadi-da. Toshli кирка. Cho'pimiz qani? Cho'pni hammasi ishlab oladi-ku. Ana endi ana endi ana cho'p bilan ana кирка. Кирка yasamadim. Ana cho'p qilib ketyapti qochishimda. Ishlamayapti-ku. Ha, ana ishladi. Endi biz suramiz bu yerdan. Mana buni olsak, kerak bo'ladi hali bu. O'zimcha daraxt olib ketamiz. Nima ekanini bilmadim, lekin baribir kerak. Ovqat hamma narsani olib bo'lganman. Surdik qani. Ana ketdik pastga kavlab. Mana bu quduqning yonida qazsak bo'ladi. Ana tushamiz a. Kavlayversak chiqadi o'zi. Ana o'zi chiqdi. Ana bu hatto anaqada ham chiqadi. Nima deydi? Katta endi portal. Portal katta. Oldin damlama otadigan anaqa. To'g'riga ketaveramiz va topamiz. Hozir ko'zlarni olamiz, yeb olsak buni. Qilich. Yo'q, bashariga yog'im. Yo'q, yo'q. Spawnerni buzamiz hozir tezroq. Spawner buzamiz. Ana spawner, mana drakoni. Ana craftda ham bu bo'ladi. Keyin qismda albatta buni ko'rasizlar. Nima qilganimni. Mana shu yerda video o'z nihoyasiga yetadi. Hammaga xayr. Stop, menda nechta kravat bor? Bitta ekan, mayli. Portlatmay qo'yamiz. Bitta spawn point qo'yib olsam, menimcha bu anaqada spawn point bor. Menimcha. Keyin qismlarda albatta keyin qismlarni kutinglar. Chiqaraman. Keyin qismda biz Ender Dragonga sayohat qilamiz. Keyin qismlarni o'tkazib olmasdan ko'rsanglar, bilib olasizlar. Bu shunchaki sizlarga reklama shunga o'xshash narsa bo'ldi. Keyin qismlarda albatta qilamiz, kiramiz. Mana atak o'zi kiyinib narsalar olganmiz. Keyin qismni kutinglar. Hammaga xayr. Sog' salomat bo'linglar.